Ha. Keyingi paytlarda ijtimoiy tarmoqlarda, ayniqsa trendda rosa andijonliklar bo'lib qoldida, e'tibor beryapsizlarmi? Hali 200 ta futbol fanati charter reys bilan Eronga borib, samolyotda karnay, surnay, nog'ora, do'mbira bilan "Andijonliklar keldi, boburiylar keldi" deb rosa balet qilib, O'zbekiston terma jamoasini bir ochko olishiga ham katta hissa qo'shdida. Andijonliklar rosa trendga aylandi. Ya o portlab ketgan Ariston ham Andijondagi Ariston edida. Yani shu tutab ketgan баклажка ham Bonkonishdagi. Bu ham Andijonni баклажка si. Kecha mana yaqinda butun shofyorlarni dardiga malham bo'lgan u 52 ta radarni kamerasini otib sindirgan Azamat ham andijonlik ekanda. Endi shuncha voqealarni ko'rib, jo'shib ketib, ey sendan ham, mendan ham, oydan ham, kuldan ham qolar bu dunyo, siqilma deb qo'shiq aytib yuborgan Hofiz ham, mashhur ham andijonlik ekanda. Ya xullas, andijonliklar trend bo'lib qoldi. Hoppa, andijonliklar, ey. Trenddan tushmanglar, andijonliklar, sog' bo'linglar. Ja andijonlar maqtab yubordingiz, kattazang ekansiz deb o'ylamanglar. Men ham Andijondanmanda. Paxtavoddan, Esqo'rg'ondan. Sog' bo'linglar. Hoppa, andijonliklar, ey. Salomat bo'linglar. Andijonliklar bo'lsa, layk bilan подписка bosib qo'yinglar.